Birinchi oshshola deydi-ku. Bu prizni qayerdaligini ham bilmaymiz biz. Oshmasin 3000 rubl. Yomazmi? 3000 rubl 18-18 ga. Endi esa jigarlar, eng qiziq joyi mana. Xaltani olamiz. Damas! Oxirgi prizimiz Damas avtomobili jigarlar. Mana aka, bunda o'yin borku, 10 tadan bitta yo 20 tadan bitta bo'ladi jigarlar. Yo 20 tadan bitta bo'ladi desam xato bo'lmaydi, chunki qani kimda omadi kelar ekan, qani kimga chiqar ekan, qani? Demak, bitta chiroyligini qilib aralashtiramiz. Endi bos. Endi bos. Yo'q, bosirga. Davom etyapmiz. Kameraga olib tursak bo'ladi. Bog'la kamerangni iPhone'ga tashlab berasiz. Demak, mana bitta chiroyli kameraga olaylik. Eng oxirgi главный prizimiz Damas avtomobili qolyapti jigarlar. Hozir tortaman. Qaysi raqam chiqsa ham, omadi bor raqam oshib bo'lsin, lekin eng oxiridagi raqam jigarlar. Eng oxirgi prizimiz. Yo bismillah, mana qani ketdik. Qani ketdik. Ko'rsatmasdan shunday olib qani. Kimga ekan bu? Necha raqam? 16 13. 16 13 raqam ekan. Jigarlar. Damas avtomobilini yutib olyapti. Bu inson baxtli inson kim ekan? Shu yerda egasi bormi, kuzatib turgan insonlar? Nodirbek. 16 kim ekan? Nodirbek deb yozilgan. Nodirbek deb yozilgan. Qani telefonni beringlar. Telegramga kirasizlar. Telegram buni oddiy telefoningiz bering Telegramga. Hozir bu insonni biletlar ro'yxatidan abzalchini ko'ramiz. Kim ekan, nima ekan, hammasini bilib olamiz sizlar bilan jigarlar. Tak. Bunda olamiz. Demak, mana jigarlar, Telegram kanalimiz qani? Ha, mayli, mana shu yerdan kuzatamiz. Demak, mana yuqoriga ko'taramiz. Mana yerda mana aka Damas yoki 100 million pul konverti ishtirokidagi biletlar o'yin ro'yxati. To'ka sechasga bosamiz. Va jigarlar, bu yerdan nechinchi raqam edi? 16 13. 16 13. Ko'p bo'lib ketdik-a? 16 13. Ana 16 13 da Nodirbek. Telefon raqami 89 82. Raboch telefonni ber. Necha? 89 82. Mana jigarlar, WhatsAppga kiramiz. Mana bu yerga esa yozamiz. Tak. Qaysi edi? Ha, 712 89 89 82. Ana. Orqadan lampani oldi. Yo, o'chir shu lampani. O'chir, o'chir lampani, o'chir. Mana. Ana aka. Tak. Rahmat tushgan sizlarga. Ha, mana aka, chekni qayta-qayta tashlagan ekan. Chekni поделиться qilib tashlang, chunki skrinshot qilib tashlagan. Hamkor bankani akamizga 16 13 raqami berilgan mana aka. Nodirbek. Xuddi o'zim jigarlar. Mana bu telefoningni olib tur. Mana aka. Nodirbek. YouTube'ga ham ko'rsataylik. Ana. Telefon nomeri 712 89 82. Ana. 712 89 82. Nodirbek akamiz. Telefon qilamiz jigarlar. Oshish bo'lsin. Shuhratjon aka, xuddi shunday aka, siz to'g'ri topdingiz aka. Omadingiz bersin. Gazini bosing aka, shu tarzda davom etsangiz, siz u qirralargacha yetasiz aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Bu nima bola bu telefon bunday yotdi? Telefon basharasi-ku. Eskidan aka, eski. Ko'rinmaydi uncha. Orqasini, kamerani orqasini yoqing. Orqasini.